Tug'ilib mush yoshga kelguncha beshimdan nurg'un issiq sovuqlar o'tdim. Nurg'un jafolarni tatdim, halovatlarni ko'rdim. Ba'zi vaqtlarda o'ylab ketdim, men nima ish ayol pishib qolgandim-a? Er pishib qolsam bo'lmamdi. Ammo bunda o'ylagan vaqtlarim behchiq. Ba'zida bek yerib charchab ketib o'ylagandim. Bir er pishib qolgan bo'lsam, men bu ettigini chikitib, oqshimi kirsam, pul topsam, sharaqshitib. Xotin alsam, xotim itmagan tamoqni yesam. Bo'lmamdi deb başta o'ylagan ish vaqtlarim bor. 40 qatlarimni xotim yeb bersa, tamoqlarimni xotim etib bersa deb. Lekin jamiyatning taraqqiyoti cemiyetimizde kısıt desteklandığı behleme çıkıp getirmezmi? Aşağı qarab, burun uylarımdan ki naite bir xil ma'nisi yo'q, tetiksizlik xiyol ekanligini esga oldim. Azroq o'zimda bir xotirjamlik tuyg'usi bo'lib, faxrlanib qoldim ayolligimga. Chunki shu ba'zi jamiyatga ba'zi erlar shu ayol bo'lolmay shu g'itmakdek bo'ldi ekanda. Agar men erib qolsam, tuzakroq er bo'lsam bo'ldi. Nima g'itmak bo'lib ketgansam chegar. O'sha qisib tasab mendigan bo'lib ketgansam qanday bo'lmoqchi? Ben qo'rqib ketdim o'ylab. Xil xotirjam bo'lib qoldim. Unudimi men xotirjam bo'lib ketgan bir ishim bor. Do'yimni serib ketmasam bir advokatning gapini anglab qoldim. Erler ayollarga bosqinchilik qilsa jinoyat hisoblanadi. Lekin ayollar erlarga bosqinchilik qilsa jinoyat hisoblanmaydi degan gapni anglab texib xotirjam bo'lib ketdim. Oy biz xohlagan vaqtida chiqib, xohlagan erga bosqinchilik qila olamizki? Oy nim degan huquq bizniki? Nim degan huquq? Mo'shida huquqlarimiz bor boshqa nurg'un erlar bizga havas qilib, shuni ayolchasini oldi-ki. Oy ayollar birlashmamiz bor, ko'zimizning jinsini aqtirib olsak bizning gapimizni qildi. Cumhuriyet Xalq Cumhuriyeti nikah qonunidamiz bosh ayollarning gapini anglab erlarni zuvonini besib turasa, men xotinga qilsin, ya men xotinga ishga qilsin deydi. Ben nim degan huquqiy mushta huquq mushunda bahrimanchilik yashab turibmi, yana erib qasamcho deb o'ylagan men qapoq kallamga urib dotib qo'yatgan gap ketib bordi. Ben nim degan huquq bizda deyman, shu ayollar o'zinglar qadrlanlarmi? Ayol kishib qolganimizni söyleydi bir. Ah ayollar yaşsın. Ey bichara erlar.